Yaxşı niyyət etdiyimiz, yaxşı istək etdiyimiz, çiraylı istək niyyətlər ilə icabat bulsun. Mərhəmət edəcəm. Rəhmət rəis bəy sizə söz verdiyiniz üçün. Qutluq bolsun sizə. Dua salamlar, duada ən gözəl şirin kəlamlar. İlohim baxtınız nurlarə tulsun. Bugünkü visal axşamınız mübarək bolsun. Assalamu alaykum, katta yoshu qariga. Mana bugungi to'yda yig'ilgan insonlarning bariga. Mana bugungi kechada akamiz uylanyapti. Nilufarxon bugundan bizga yanga bo'lyapti. Bu kechada hammadan ham meni ko'nglim to'lyapti. Kaminani ertadan yo'llari ochilyapti. Bu kunni men ancha kutdim. Vaqt yuragim tilib ketdi. Meni yo'lim ochilguncha qancha qiz tegib ketdi. Endi esa yo'l ochiq aka. Endi esa yo'l ochiq, yo'limda siz yo'q endi. Sizdan so'ng uylanishga planda qiz yo'q endi. Qizlarga agar gap bo'lsam, labin burib ketyapti. Tanlab-tanlab tozasiga uchrab, keyin qatrimizga yetyapti. Shu o'rinda bir so'zim, aytay ayrim o'g'il qizlarga, achiq bo'lar haqiqat bu gaplarim sizlarga. Mol dunyoga bermang ko'ngil. Mol dunyo bu o'tkuvchi, bugunda bor inson esa ertasi kun ketguvchi. Bittasin sen chin yurakdan, bo'lsin sening savlating, o'sha sening kelajaging, ham baxting, ham davlating. Ayrim hazil gaplar uchun aka uzr so'rayman. Bu mavzuni yopaman, boshqa tomon burayman. Onam aytar, akalaringga o'zim qiz topib uyladim, senga ham topsam bo'lar, biroz injisanda deb o'yladim. Onamning bu gaplarini men ham juda o'yladim, o'ylab shu so'zlarim men onamga so'yladim. Onam kelganmi? Bo'pti ona, siz qiz toping, tortsam gar yarashmaydi. Bu dunyoda ona zoti hech qachon adashmaydi. Katta o'g'illaringiz qarshilik qilmaydi-yu, manimcha shu kenjangizga kuchingiz yetmaydi-yu. Kenja deb uni jilovini qo'yvormangda. Bor qilguvchi, yo'q qilguvchi deb taltaytirib yubormangda. Uzoq umr ko'rib yuring ona. Farzandlaringiz baxtiga farmon bo'lib yuring ona, nevaralaringiz baxtiga. Ana endi kenjadan gap boshlasa, kenja berak, videoni o'chirib tur. Men gap boshlasam, qiladi g'azab menga, to'y bahona aytib olay kenja eshit bu gaplarim senga. Siyosat qil o'zingcha, kenja senda mag'rursan. Bugun akan gapiradi, eshitishga majbursan. Qaytar dunyo ekan uka. Yo'ling ochilishini kutasan, men qancha kutgan bo'lsam, sen ham shuncha kutasan. Gar gap qaytarsang, yo'ling to'say, to'siqlar qocholmasin, mahallamizdagi polchi ham yo'lingni ocholmasin. Bugundan boshlab uka, g'azabingni tashlagin, ertadan Obid akanga patxo qilishni boshla. Hazilki o'z o'rniga uka. Bu hayotda kerilma. Maslahatim ukajon hozirdan muhabbatga berildi. Zo'rman demak hech qachon vaqti yetsa bildiradi. Manaman degan zo'rni ham bu hayot sindiradi. Yaxshilik qil insonlarning hurmatini qozongin. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishongin. Yaxshilik qil insonlarning hurmatini qozongin. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishongin. Tuhmat balosi yomon, bilmasdan qilma tuhmat. Kattani qilib izzat, kichikni qurdin hurmat. Ozgina hayajon bo'l, uzrdi. Mehmondo'st xalq deyishar, bu o'zbekning diyori, quling ko'ksingda bo'lsin bu hayotning shiori. Vaqti yetdi aytyapman uka. Vaqti yetdi aytyapman bu gaplarimni senga ancha yillar avval akalarim aytgandi menga. Aytgan har bir gaplarim senga bo'lgan arzimdir. Xafa bo'lma ukajon, bu akalik farzimdir. Kam emassan hech kimdan boshimizda otam bor. Otam bordir davlatim bor. Onam bordir jannatim, baxtimizga sog' bo'lsin shu ikki omonatim. Rahmat rais, so'z uchun mikrofon bo'lish siz uchun.